iki soniler ve iki cahiler ortasındaki azanı tiyişlikçe menge kafalat veriler. Oturgen kişi de çalkamça yattı. Üstüde turgan kişi kolidagi temir bilan haligi kishini yonboshlatib turib, og'ziga temirni tiqdi, quloqini oldigacha tortib yirdi. Buni qiyomatgacha azobi qabrda boshini pachaqlanishligi. Qiyomatning dahshatidan kim omonda bo'ladi? Hammaga assalomu alaykum. Musofirlar uchun tabrik xizmatini yo'lga qo'ydik. Bu xizmatimizga kiradi islomiy sovg'alar, buket gullar, tortlar, uyumshoq o'yinchoqlar. Shu sovg'alardan zakaz qiling. Uyingizgacha borib, video syomkalar bilan chiroyli xursand qilib kelamiz. Pastda ko'rsatilgan raqamga telefon qiling. Inshaalloh chiroyli qilib kelamiz. Usmon roziyallohu anhuning mavlosi Hanidan rivoyat qilinadi. Usmon roziyallohu anhu biror bir qabrni oldidan o'tadigan bo'lsa, yig'lar edi. Shunda yig'lardiki, soqollari xul bo'lib ketar edi. U kishiga jannatni zikr qilsa, yig'lamaysiz. Do'zaxni zikr qilsa, yig'lamaysiz. Qabr zikr qilinsa, shunda yig'laysiz. Usmon roziyallohu anhu javob berib aytdiki, qabr oxirat manzillarining avvalgisidir. Ya'ni oxiratga taalluqli joylarning birinchisi qabr bo'ladi. Agar qabrdan inson najotga erishsa, undan keyingi hamma narsa oson bo'ladi. Agar inson qabrda yengilib qoladigan bo'lsa yoki qabrda najotga erishmaydigan bo'lsa, undan keyingi narsa hammasi qiyin bo'ladi. Chunki Nabiy sollallohu alayhi vasallamni shunday so'zdan eshitganman dedi Usmon roziyallohu anhu. Rasululloh aytgan edi: "Men ko'rgan manzillarning orasida eng qo'rqinchlisi qabr edi" deb aytadi. Ya'ni qiyomat kunida insonlar dahshatda turar ekan, atrofida odamlar bo'ladi. Jahannamga tushib azoblanadiganlarning yonida kishilari bo'ladi, lekin qabrga kirgan kishining yonida hech kishi bo'lmaydi. Qabrga qo'yib, Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan shunday bir hadislarda keladi. Har birta mayyit vafot qilib, janozasi o'qilib, qabrga qo'yilar ekan, ustiga tortayotgan tuproqning ovozlarini eshitadi. Oxirgi ko'mgan odam orqasiga qarab yurib borar ekan, oyoq kiyimlarining ovozlarini eshitadi. Mana shunday holatda inson yolg'iz qoladi. Mana shu kun har birtamiz boshimizda bor. Alboniydan keltiriladi Buxoriy va Muslim Abu Dovud rivoyatlari. Nabiy sollallohu alayhi vasallam zamonlarida masjidni tozalab yuradigan bir ayol bo'lar edi. Shu ayol tunda vafot qildi. Rasulullohga xabar yetkazishlikni karih ko'rishib, ayolni shu kechasi ko'mib qo'yishdi. Tong yotganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu ayolni topa olmasdan qayerda deb so'raganlarida bu ayol tunda vafot qildi. Sizga bir xabar berishligini bir karih ko'rdik, obora ko'mib qo'ydi dedi. Payg'ambarimiz sahobalarni malomat qildi. Masjidni xizmatini qilayotgan, masjidni tozalayotgan ayolga bo'lgan hurmat shunday bo'ldiki, "Meni u ayolni qabriga olib boringlar" dedi. Rasululloh mana shu ayolni qabrida turib, u ayolga janoza o'qidi. Ya'ni masjidni shupurib qo'yayotgan ayolga shunchalik Rasululloh hurmat e'tibor ko'rsatayotgan bo'lsa, masjidni qurayotgan, masjidni obod qilayotgan, masjidni xizmatini qilayotgan kishilarni islomdagi hurmati qanchaligini tasavvur qo'yaylik. Ko'p narsa ketmaydi. Juma kuni kelib polos yashib qo'yishan masjidni obod qilishlik. Biror bir lampochka suyib qolsa uni almashtirib qo'yishan obod qilishlik. Masjidni biror bir toshini chekiga jildirib tartibga keltirib qo'yishan obod qilishlik. Shu ham qo'limizdan kelmaydimi? Imom Nasoiyni sahihlarda keltirilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana sahobalardan Sa'd ibn Muozni manzila haqida aytadiki, Sa'dning jannatda qo'lini artib tashlab oladigan dastro'moli dunyodagi hamma narsadan afzal deydi. Nimaga endi Sa'd ibn Muoz haqida gap boshladik? Sa'd ibn Muoz roziyallohu anhu Madinalik ansorlardan edi. Rasulullohning eng ulug' sahobalaridan, ansorlarning sayyididan edi. Bu kishining islomi bilan juda ko'p madinaliklar iymonga kelgan edi. Xanda g'azotida jarohat oladida mana shu tufayli shahid bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Sa'd roziyallohu anhuning fazilati haqida aytadiki, Sa'dning jannatdagi dastro'moli dunyo va uning ichidagi hamma narsadan afzal deydi. Ya'ni Sa'dni bitta qo'lini artib tashlab oladigan ro'moli, dastro'moli yoki ro'molchasi dunyodagi hamma narsadan afzal deydi. Shu sahoba vafot qilganida Alloh taoloning arshi titragan edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, buning vafoti uchun Rahmonning arshi titradi.
Unga osmon eshiklari ochildi hamda uning janozasida 70 mingta farishta qatnashdi. Sa'd ibn Muozni janozasini o'qib yelkalariga ko'tarilganida sahobalar nihoyatda yengil ekanligini his qilishdi-da hayron bo'lishdi. Shunda Rasululloh aytdiki, Sa'dni janozasini o'qigani 70 mingta farishta tushdi dedi. Mana shunday ulug' darajaga, maqomga manzilat yetgan Sa'd ibn Muoz vafot qilib qabrga qo'yib qaytayotganda Rasulullohning bir ranglari o'zgarib oldi. Ya Rasululloh, buni sababi nima deb so'raganida Rasululloh aytdilarki, albatta qabrni bir siqib qo'yib yuborishi haq. Agar kimdir bu siqib qo'yib yuborishlikdan qutulganida Sa'd qutulgan bo'lardi dedi. Alloh taolaning rahmi kelsin boshqalarga. Mana shunday manzilatli Sa'd ibn Muozni qabr siqib qo'ygandan keyin biz o'zimiz haqimizda fikr qilaylik. Bandani birodarlari qabrga qo'yib, ortlariga qaytar ekanlar, u ularning oyoq kiyimlarining ovozini eshitadi. Uning oldiga ikki farishta kirib, uni o'tqizib qo'yadi hamda savolga tutadi. Muhammad haqida nima derding? Agar so'ralayotgan kishi mu'min bo'lsa, ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasulullohi. U Allohning bandasi va uning rasuli deb guvohlik beraman dedi. Agar banda kofir yoki fojir bo'ladigan bo'lsa, bilmayman. Odamlar nima degan bo'lsa, o'shini aytganman men ham dedi. Farishtalar unga la darita va la talita. Sen bilmagansan ham, ergashmagansan ham dedi. Imom Nosiriddin Alboniy jamlar tarifga keltirgan hadislar majmuasidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu qabrda bo'ladigan holatni yana ham mufassalroq bayon qiladi. Baro ibn Azib roziyallohu anhudan keltirilgan hadisni ruh va jasadga taalluqli darsimizda bir qismini o'qigan edik, bugun shu hadisni davomini o'qiymiz. Farishtalar mu'minni qabrda savolga tutadi. Mu'minning javobi chiroyli bo'ladi. Shunda osmondan nido qiluvchi nido qiladi. Bandam rost aytdi. U uchun jannatdan to'shanglar. Jannat libosidan kiyintiringlar va unga jannatdan eshik ochib qo'yinglar. Unga jannatning hidi, yorug'ligi, harorati, ovozlari kirib turadi. Shunda haligi bandaning qabri ko'zi yetadiganchalik keng, yorug' qilib qo'yiladi. Birodarlar, mana mu'min odamga beriladigan fazilat haqida eshitadigan bo'lsangiz, albatta insonning qalbiga bir xursandchilik, umid bag'ishlaydi. Qabrdagi azob faqat kofir fojirlarga, qo'rqmang. Musulmon odamga bu dahshat, bu vahshat bo'lmaydi. Modomiki mu'min dunyoda ana shu qabr haqida g'am bilan, qayg'u bilan yashar ekan, Alloh taolo bu odamni qiyinchilikka, mashaqqatga qo'ymaydi. Imom G'azzoliy aytganidek, oxirat azobida ko'p fikr qilib yurgan odamgina oxiratda mana shu azobda omonda bo'ladi. Zero Alloh taolo bir bandaning ustiga ikkita xotirjamlikni ham bermaydi, ikkita qo'rquvni ham bermaydi. Dunyoda Allohdan qo'rqqan odam oxiratda xotirjam bo'ladi. Dunyoda xotirjam bo'lib Allohdan qo'rqmagan odam oxiratda undan qo'rqadi. Munkar Nakirning savoli va o'zining amaliga kishi yo'l qo'yish haqida Rasululloh quyidagini aytadi. Uning oldiga, mu'minning oldiga go'zal yuzli, kiyimlari chiroyli, hidi yoqimli bir kishi kiradi. U kishi ana shu yotgan mayyit mu'minga qarab turib, seni xursand qiladigan narsa bilan xushnud bo'l. Allohning roziligi bilan doimiy bo'lgan jannat ne'matlari bilan xursand bo'l. Bu senga va'da qilingan kun deydi. Shunda haligi mu'min kishi, sen kimsan deydi. Alloh senga yaxshilik xabarini bersin. Yuzingdan yaxshilikda xabari kelyapti. Sen kimsan deydi. Shunda haligi chiroyli kishi javob beradiki, men seni solih amallaringdan. Birodarlar, bizi qilayotgan savobli amallarimiz inson suratida qabrimizga kirib, inshaalloh bizga xushxabarni beradi. Bu mu'min uchun beriladigan xursandchiliklar. Allohga qasamki, sen Allohni to'atiga shoshilar eding. Ma'siyatlardan qochar eding. Alloh seni yaxshilik bilan mukofotlasin. So'ngra jannatdan eshik ochiladi unga. Jahannamdan eshik ochiladi. Har bitta bandani jannatda va do'zaxda bittadan eshigi bo'ladi, birodarlar. Esimizdan chiqmasin. Jannatda va do'zaxda bittadan joyi bo'ladi. Dunyoda qilgan amalliga qarab turib, bittasini o'rniga ikkinchisini almashtirib oladi. Agar sen itoatda bo'lmaganingda, mana shu do'zaxdagi joy seniki bo'lar edi, deb farishtaga ishora qiladi. Mana shu o'rinda quyidagi oyatning tafsiriga quloq solishimiz o'rni bo'ladi. Va tilkal janna allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Qilib o'tgan amallaringiz sababli sizlarga meros qilib berilgan jannat mana shudur. Ya'ni meros degani otasidan yoki bir o'ziga yaqin odamidan qolgan narsa meros deyiladi. Endi bu yerda jannat nima uchun meros deyilyapti? Mana aytdik, har bitta kishini dunyoga kelar ekan, mu'minmi, kofirmi, unga jannatda bitta joy ajratilgan, do'zaxda bitta joy ajratilgan.
Dünyada insan kılıyken ameliye kadar bittesini ikincisiyle almıştırıp oladı. Dünyada yaşayıp durup, cennetteki cahini yok kıyken kafirlerine, boşap kıyken cennetteki cahini, dünyada dozaktaki cahini yok kıyken muamelelerine almıştırıp verildi. Şunun için hatırını yaptı ki, hayatta kılıp ötken işler için miras kılıp verildi bu cennetteydi. Bana şu yerizde yaşayıp dururken her bitti adam mı? Cennette ve dozakta bitti eden cahini var. Mumun cennetteki cahini görüp, ey Rabbim, malımge ve ahlımge kaçtığım için kıyametini tezrağa koyayım kıyın. Kıyametini tezrağa koyayım kıyın deydi. Şaşırtıradı kıyametini. Yani kıyamette insan korkadı. Kıyamette dahşetleri var. Lekin mumunge ahirge varadığın manzili körsatılı genden ki o için en yakınlı inerse kıyametini koyayım buluşu oladı. Resulullah mumunin mukabilideki bana kafirin halini bayan kılıp neda kılıcı Osman'dan endi boyagi kafirge neda kılıp bandam yolg'on gapirdi. Unga do'zaxdan to'shanglar, jahannamdan unga eshik ochinglar. Unga eshik ochiladi. Jahannamdan to'shaladi. Unga uning shamolidan, hididan kirib turadi. Qabr unga tor bo'ladiki, qovurg'a suyaklari bir-biriga aralashib kirib ketadi deydi. Sa'd ibn Muozni bir siqib qo'yib yuborgan bu qabr endi kofirni qanday qilib siqar ekan? Uning oldiga badbashara, xunuk, badboy bir kishi kirib seni hafa qiladigan narsa xabarni eshitgin. Mayitunga kimsan sen? Kimsan? Seni yuzingdan yomonlik alomatlar bilinib turibdi. Kimsan deganda men seni hayotda qilib o'tgan yomon amallaringman. Seni qachon ko'rgan bo'lsam ma'siyatga shoshilar eding, to'atdan uzoq bo'lar eding. Senga va'da qilingan shu kun shu seni Alloh yomonlik bilan jazolasin. Shu yerda o'zimizga savol beraylik. Biz oyog'imiz qaysi tomonga osonlik bilan ketadi? Günah masiyat kılıçlıkkenmi? Yoki itaatkenmi? Cuma bıptı dibi etler hareket kılamız mı? Yoki keç kalıp rakelamız mı? Bir yarım yatakam. İhsan tutuyken, ihsanke eti tutuyken payette. Kursan balamız mı? Yoki kaşımız keledi mi? Özümüzde şu savaldı berelik. Manışı kılıyken savabli amallarımız adam suratı da kabrımızda keli bizge robo robo oladı. Sonra bu kafirge kör, kar, soqo bir farishta biriktiriladi. Kör, kar, soqo. Buni qo'lida temirdan bo'lgan bir guzusi bo'ladi dedi Rasululloh. Bu guzu bilan agar tog'ni ursa tuproqqa tashlaydi dedi. Mana shu biriktirilgan kör, kar, soqo farishta uni bir zarba urganda tuproqqa tashlaydi. So'ngra Alloh taolo uni qaytadan jasadini tiriltiradi, yana uradi. Yana tiriladi, yana uriladi, yana yig'ishtiriladi. Qiyomatgacha davom etadi bu narsa. Boshingizga biror bir tosh bilan bir ursa qanday azobni sezasiz? Endi qiyomatgacha mana shu zarba bilan yotishlik, yotmaslik biz ixtiyorimizda turibdi. So'ngra unga o'tdan bir eshik ochiladi. Hamda o'tdan uning ostiga to'shaladi. U kofir, ey Robbim, qiyomatni qoyim qilma, qiyomatni qoyim qilma deydi. Chunki ana shu eshikdan kelayotgan azob, bitta farishtani berayotgan azobi qattiqligini ko'rib turib, agar bunisi shunchalik og'ir bo'lsa qiyomatdagisi qanday bo'ladi? Qiyomatni qoyim qilma Parvardigor deb duo qiladi. Lekin u mo'minning duosi ham, bu kofirning ham duosi bo'lmaydi. Alloh taolo aytgan kunda qiyomat qoyim bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam azobi qabrga sabab bo'ladigan ba'zi ishlarni hadislarda ko'rsatib o'tib ketdi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadisda Nabi sollallohu alayhi vasallam ikki qabr oldiga keldilarda, mana shu ikkisi, mana shu ikkita qabrda yotgan kishi azoblanyapti. Lekin katta narsa bilan azoblanayotgani yo'q. Bittasi gap tashib yurar edi, namima chaqimchilik bilan. Ikkinchisi o'zini bavlidan, siydigidan ehtiyot bo'lmasdi. Ya'ni katta gunoh emas deydi. Lekin bu bizi nazarimizda katta gunoh emas. Modomiki qabrda azobga sabab bo'layaptimi, demak kichkina gunoh emas bu. Ya'ni 1 so'm o'g'irlasangiz ham 10 yilga qamalsangiz, 100 so'm o'g'irlasangiz ham 10 yilga qamalsangiz, demak o'g'irlanayotgan narsa kichkina deyilmaydi. Jazosi bir xilmi? Ikkalasi ham katta. Siz bilan bizi nazarimizda kichkina ko'rilgan gunoh azob va qabrga sabab bo'ladi. Chaqimchilik qilib gap ko'tarib yurishlik va siydigidan ehtiyot bo'lmaslik. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, ikki soniylar va ikki jag'ilar o'rtasidagi azoni tiyishlikka menga kafolat beringlar, men sizlarga jannatni kafolatini beraman dedi. Kalam ibn Adam alayhi lahu dedi Rasululloh. Odam bolasini og'zidan chiqqan har bitta so'z o'zini ziyoniga ishladi, foydasiga emas dedi. Agar og'zimizdan chiqqan gaplarga e'tibor beradigan bo'lsak, bir kunda necha millionga so'zni gapirayotganligimizga e'tibor bersak,
Allah'dan bir korkuşlukka sebep bo'ladi. Telefonda kerak gapni gaplashamiz. Yana puli ozroq bo'lsa qizil knopkasiga qo'lini qo'yib turadi. Ya'ni gapini tugatgandan keyin olaman deb bossa bir yarim sekund ham ketmaydi, lekin shuni ham ehtiyot qiladiki, pulim ketmasin deydi. Ya'ni pulingiz ketganligi uchun gapingizni o'ylab gapirasiz telefonda, birodarlar. Bu tilimiz to'xtamasdan gapirayotganligi hisob-kitobi yo'q degani emas. Ertaga qiyomatda hisob-kitob qilinadi. Chaqimchilik insonni azobi qabrga sabab bo'ladi. Ro'paramizdagi odam gap ko'tarib kelgan paytda, o'sha kitobda keltirgandek, ha bechora, shayton sendan boshqa elchi topolmabdi-da, menga deb qo'ying-da. Odam qodam emas ekan bu deydi. Men odam deb gapirib kelsam, chaqimchi. Biz o'zimiz xaridormiz. Keyin nima dedi deymiz, u yana keyin yangi tovarni olib kelaveradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tushida ko'rgan narsani quyidagi hadisda bayon qiladilar. Payg'ambarlarning tushlari haq. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu azobi qabrda turgan, qabrdagi azobning ba'zi turlarini quyidagi hadisda siz bilan bizga bayon qiladi. Rasululloh shuni aytib berar ekan, tunda ikki kishi meni oldimga kelganini ko'rdim. U ikkisi meni qo'limdan ushlab, keng bir yerga olib chiqdilar. Bir kishi o'tirgan edi, ikkinchi kishi uni yonida temirdan bo'lgan ilmoq bilan turar edi. O'tirgan kishi chalqancha yotdi. Üstüde turgan kişi qo'lidagi temir bilan haligi kishini yonboshlatib turib, og'ziga temirni tiqdi, quloqini oldigacha tortib yirdi. So'ngra ikkinchi tomonga yonboshlatib turib, sog' tomoniga solib, uni ham yirdi. Ikkinchi tomonni yirar ekan, birinchi tomonda asl holatga kelib qolar edi. So'ngra yana bu tomonga boshlab, birinchi tomonni yirardi. Mana shu holat qiyomatgacha davom etadi Rasululloh. Men bu ikkisiga bu kim, bu nima deb so'radim. Ular yuring, yuring dedi. Yana yurdik. Bir kişi yerde osmonga qarab yotar dedi Rasululloh. Boshqa kishi esa uni ustida katta xarsang tosh bilan turardi. Tosh bilan uni ustiga kelib, yerda yotgan odamni boshiga tosh bilan urib, boshini pachaqladi. Boshini pachaqlagan tosh yumalab nariyoqqa ketdi. Toshni urgan kishi toshni olib kelgani borib qaytib kelguncha pachaqlangan boshini tikka olardi. Qaytib kelib, yana urib boshini pachaqlardi. Bu qiyomatgacha davom etadigan holat edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu kim? Bu nima holat deganda, bu ikki farishta yuring, yuring dedi. Bu nima dedim? Farishtalar yuring, yuring deyishdi. Yana yurdik. Üsti tor, tagi keng, katta bir chuqurga oldiga bordik. Bu chuqur tandirga o'xshardi. Bu chuqurga erkak ayollar osilgan holatda turardi. Bu chuqurning ostidan dedi Rasululloh, o't yaqilardi. O't sekinlik bilan ko'tarilib kelib, osilib turgan erkak ayollarni oslardan urganda baqirib dod solib chuqurdan chiqib ketishlikka o'xshab bir harakat qilishar edi. O't qaytganda yana asl holiga qaytar edi. Yana o't qaytib kelar edi, yana ular baqirar edi, o't qayt. Qiyomatgacha davom etadi. Bu kim? Bu nima holat desam, yuring, yuring dedi. Yana yurdik. Qondan bo'lgan daryo oldiga keldik. Daryo qon. Daryo sohilida bir kishi turar edi. Boshqa bir kishi esa mana shu qonli daryodan suzib kelib chiqmoqchi bo'ladi. Qirg'oqqa kelib intilgan paytda sohilda turgan kishi qo'lidagi toshlar bilan og'zini urib, sindirib pachaqlar edi. Unga chiqishga imkon bermadi. Qayta orqaga suzdi, yana kelib chiqishlikka harakat qilsa, sohildagi odam yana tosh bilan urib pachaqlayapti. Bu kim? Bu nima holat desa, farishtalar yuring, yuring deyishdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, yana yurdik. Ko'm-ko'k bog' oldiga keldik. U bog'da ulkan bir daraxt bor edi. Daraxt ostida bir oqsoqol o'tirar edi, uning atrofida ko'p yosh bolalar bor edi. U daraxtga yaqin bir joyda yana bitta kishi olov yoqib turar edi. U ikki farishta meni daraxtga olib chiqishdi. U yerda men umrimda ko'rmagan juda ham katta, go'zal bir hovliga kirdim. U yerda chollar, yigitlar, ayollar, yosh bolalar bor edi. So'ngra bu hovlidan chiqdik, yuqoriga qarab ko'tarildik daraxtdan. Avvalgi hovlidan ko'ra yana ham chiroyliroq bo'lgan xonadonga kirdik. Bu yerda chollar va yigitlar bor edi deydi. Shunda men ularga qarab, "Meni bu kecha sayohat qildirdinglar. Ko'rgan narsalarimni xabarni aytib bering" dedim. Ular ha deb javob berishdi. "Siz ko'rgan og'zi yirtilayotgan kishi bu yolg'onni gapirib ufqni to'lg'izib tashlaydigan kishi. Ertamandan kechgacha yolg'on gapirgan kishini qabrida qiyomatgacha oladigan azobi mana shu. Tortib ko'ringlar. Temir bilan emas, qo'l bilan tortib ko'ringlar nima bo'lar ekan. Chin deb ko'ringlar bir joylarda. Bir yiginani sayib ko'ringlar nima bo'lar ekan. Endi qiyomatgacha. Bu dunyodagi azob har qancha og'ir bo'lsa, bitta o'lsangiz qutulasiz.
Lekin bu kıyametgacha bo'ladi. Siz ko'rgan boshi pachaqlanayotgan kishi, bu diqqat qilinglar. Alloh unga Qur'on bergan kishi. Bu shunday kishiki, tunlarini o'qimasdan uxlab, kunduzlar unga amal qilmaydi. Qur'on berilgan kishi kechqurun Qur'on tilovati bilan tunini qoyim qilmasdan, kunduzi shu oyatlarga amal qilmasdan yuradigan bo'lsa, buni qiyomatgacha azobi qabrda boshini pachaqlanishligi. Ota-onasini qistov bilan Qur'onni yodlab olgan bolalar bor. Keyin qarasang, hayotida umuman Qur'onda yo'qligini ko'rasan. Hamma gunoh ma'siyatga berilganligini ko'rasan. O'shuncha birodarlar, ana bitta qori demaylik. U bitta odam. Undan hech qachon ibrat olinmaydi. Islomga qarab turib odamlarga baho beramiz. Odamlarga qarab islomga baho bermaymiz. Siz chuqurda ko'rgan kishilar bu zinokar erkak va zinokar ayollar dedi Rasululloh. Ikki farishta Rasulullohga. E'tibor bersangiz, o't kelib ularni taydan urganda ayni zino qilgan a'zolarga tegyapti. Mana shunday azobga mustahiq bo'ladi zinokar kishilar. Zinoda hamma imkoniyati bo'lib turgan paytda o'zini iffatda, pokizalikda saqlab turgan yigitlarga Allohning rahmati bo'lsin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va'da qilgan 7 toifani bittasi bo'lishiga bizi imkoniyatimiz bor. Zino deganda faqat zinoda o'zini tushunmaylik. Til zinosi bor, ko'z zinosi bor, qo'l zinosi bor. Xususan shu kunlarda ko'z zinosi nohayotda bir og'ir bo'lib ketgan. O'zimiz ehtiyot qilaylik. Siz ko'rgan qonli daryoda suzayotgan kishi sudxo'r odam. Sudxo'r odam. Siz ko'rgan daraxt oldidagi kishi bu Ibrohimdir. Atrofidagi bolalar esa odamlarni balog'atga yetmasdan vafot etgan farzandlari. Ya'ni ana shu balog'at yoshiga yetmasdan o'lgan kim bo'lishidan qat'i nazar, u kofirni bolasimi, musulmonni bolasimi, u islom fitrati bilan tug'ilgan, islom fitrati bilan o'lgan. Ibrohim alayhisalomning oldida turgan yosh bolalar mana shular dedi. Siz ko'rgan o't yoqib turgan kishi bu do'zax farishtasi Molik dedi. Siz ko'rgan birinchi hovli omma musulmonlarning hovlisidir. Ya'ni hamma musulmonlarni kiradigan joyi dedi. Endi siz ko'rgan ikkinchi hovli esa shahidlarning hovlisi dedi. Ya'ni darajasi baribir shahidlarniki balad bo'ladi. Men Jibrilman dedi. Bu esa Meka oyil deb javob berdi. Boshingizni ko'taring dedi. Rasululloh boshini ko'tardi. Tushida bo'layotgan narsa. Juda ham baland joyni ko'rsatishdi. Aytdilarki, Jibril, bu sizning manzilingiz dedi. Mana shu omma odamlar yetadigan joydan juda ham uzoq, juda ham baland masofada Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning manzilati ko'rsatilindi. Shunda ularga men meni manzilimga kirishga yo'l beringlar dedi. Lekin ular javob beradilarki, sizni hali yashab tugatmagan umringizdan bir vaqt bor. Mana shu vaqt tugagandan keyin kirasiz dedi. Birodarlar, siz bilan biz ham mana shu jannat degan vatanimizga kirishlikka to'sib turgan hayotimizda bir qancha bir vaqtlar bor. Mana shu vaqtni iymon bilan, e'tiqod bilan yashab o'tib oladigan bo'lsak, albatta manzilimizga boramiz. Lekin Nabi sollallohu alayhi vasallam bir hadis esimizdan chiqmasinki, sizlardan bir kishi bir umr jannat ahli amalini qilib yuradi. U bilan jannat o'rtasida bir zirogina masofa qoladi. Hozir o'lsa jannatga kiradi. Lekin kitob o'zib ketadi, bitta gunoh ish qiladi, shuning ustida Alloh jonini oladi uni. Do'zaxga ketadi. Ana shu hadisni eslagan holda bu yurishligimizdan g'ururlanmasligimiz kerak bo'ladi. Albatta qabr azobi haqida gapiriladigan bo'lsa yoki qabr haqida gapirilsa, bu so'zda qo'rquv bor. Lekin bu qo'rquv foydali qo'rquv. Hasan Basriyning oldiga bir to'p kishilar kelib aytdilarki, bizni ba'zi bir odamlar azobi qabr bilan, qiyomatni dahshatlari bilan shunday qo'rqishadiki, yuraklarimiz yorilib ketgudek bo'ladi. Shunda Hasan Basriy javob beribdiki, oxiri halokat bo'ladigan xotirjam hayotdan ko'ra, oxiri xotirjamlik bo'ladigan xavotirli, qo'rquv bor hayot afzal dedi. Inson dunyoda oxiratdan qo'rqib, qabrdan qo'rqib, Alloh taoloning oldida turishlikdan qo'rqib yashar ekan, albatta buni ibodatga doim turtib turadi. Lekin inson dunyo hayotiga aldanib, xotirjam bo'lib, o'lim va oxiratdan g'ofil bo'lib qolishligi uni gunohlarni isrof qilishiga sabab bo'ladi. Ya'ni inson doimiy suratda o'limni esdan chiqarmaydigan bo'lsa, namozini vaqtida o'qishga harakat qiladi. Birovni dilini ortib qo'ysa, vaqtida borib kechirim so'rashga harakat qiladi. Lekin mana shu oxiratdan g'ofil bo'lgan kimsa, ulg'iyman degan narsa uni chalg'itib qo'yadi. Qabr haqidagi so'zda albatta qo'rquv bor, lekin bu qo'rquv foydali bo'lgan qo'rquv. Hujjatul Islom bo'lgan Imom G'azzoliy shunday keltiradi kitoblarida. Qiyomat dahshatlaridan
Fakat o hakkında dünyada köp fikir kılgen kişi yine omonda bo'ladi. Kıyametin dahşatından kim omonda bo'ladi? Ana şu dahşat hakkında köp fikir kılıp korkan adam. Zira Nabi Sallallahu Aleyhi ve Sellem Allah da Allah bir bandaya ikide hatırcanlığı diyen vermiydi, ikide korku diyen vermiydi. İnsan dünyada Allah'dan korksa, ahiretki hatırcanlığı kaladı. Eğer dünyada Allah'dan hatırcan, bepara ötadigan bo'lsa, ahirette onge korku kaladı. Demek kıyametin dahşatlarından, şu kıyamet hakkında köp fikir kıyan adam omonda bo'ladi. Bundan ham yomonrog'i nima? İnsanını ahiretti esdan çıkarıp qo'yishidan ham yomonroq narsa nima? Unga bir Allohni eslatsang, azobi qabrni eslatsang, aytadiki, azobi qabrdan Allohni o'zidan panoh so'rayman deydi. Dedi-yu hech narsa qilmaydi. Alloh saqlasin. Alloh saqlasin-da, qabrimizni kerak qilsin-da, keyin qilsin-da dedi-yu, lekin hech narsa qilmaydi. Imom G'azzoliy bunaqa odamlarni quyidagi misol bilan tushuntiradi. Tasavvur qiling, bir kişi sahroda orqasidan arslon quvib kelyapti. Yugurgancha qochib kelib, katta bir qasrning oldiga kelib to'xtadi. Eshigini oldiga bordi-da, devorlari baland, eshiklari mustahkam, eshigini oldiga keldi-da, mana shu qal'ani baland devorlari bilan, mustahkam eshiklari bilan mana shu sherni yomonligidan panoh tilanaman dedi-da, eshikda turaverdi. Ichkariga kirmadi. Bu panoh so'rashligi, bu himoyalanishligi unga asqotmagandek, dunyoda oxiratdan qo'rqayapman deb, bizni ham dilimiz toza deb, azobi qabrdan saqlasin deb, biz ham xudodan qo'rqamiz, dilimiz oq desa-yu, lekin mana shu aytgan so'zi uni amalga chorlamaydigan bo'lsa, bu odamning gapi quruq gapdan boshqa narsa emas. Bu qo'rquvi hech qanday foyda bermaydi. Bu dunyo juda ham qisqa. Juda ham qisqa. Mana shunday bir hasharotlar bo'lar ekan, tong otganda tuxumini yorib chiqib, kun botgunga qadar ulg'ayib, yeb, ichib, juftini topib, tuxum qo'yib, kechpayt o'lar ekan. Ya'ni mana shu hasharot uchun bu hayot nihoyatda uzun. Lekin 60 yil, 70 yil yashayotgan inson bu hasharotga qarab turib, na qadar umri qisqa ya? Nimaga ulgurkan ha? Endi 1000 yil yashagan odamlardan, 1000 yil yashagan odamlardan bizni 60 yil, 70 yil hayotini so'ralsa nima deyishar ekan? Nuh alayhissalom zamonlarida bir ayol aytgan ekan. Oxir zamon odamlari 70 yil, 60 yil yashaydi desa, o'shlardan bittasini ko'rgan bor der ekan. Nimaga desa, ularga aytardim, bitta sajda bilan o'tkazib yuboringlar 70 yil umringlarda. Bu qisqa umr deb aytardim deydi. Bu qisqa umr. Bu yerda 70 yil yashaganlar bor, yarmiga kelganlar bor, endi balog'atga yetganlar bor. Bu hayot juda qisqa. Hayotni qisqaligini Alloh taolo Qur'onda quyidagi oyat bilan bayon qiladi. Astagfirullah billah. Qola kam labistum fil ardi adada sinin? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm fas'alil adin. Alloh taolo kofir bandalarni qiyomatda hisob kitob qilib so'raydi. Yerda qancha yil turdinglar? Ular aytadilar, bir kun yo yarim kun, sanab turguchi farishtalaringdan so'ragin. Bir kun yo yarim kun. Har kim necha yoshga kirishligidan qat'iy nazar, necha yoshga kirganligidan qat'iy nazar orqasiga qarasa, bir kun yo yarim kun yashaganga o'xshaydi. 1000 yil yashagan bo'lsa ham, 1 yil yashagan bo'lsa ham. Alloh dedi, agar sizlar biladigan bo'lsangizlar, dunyoda juda oz turdingiz. Ya'ni sizlar abadiy deb bo'lgan hayotinglar juda oz muddat edi. Birodarlar, 100 yildan oldida 70 yil nima? 1000 yildan oldida 70 yil nima? Endi abadiyatni oldida 70 yil nima? Mana shu hayot peshonamizda turibdi. Mana shu hayot oldimizda turibdi. Yoki sizlarning gumoningizcha dedi Alloh taolo. Afahasibtum annama xalaqnakum abatan va annakum ilayna la turja'un. Mana qo'limdagi qalam ma'lum bir maqsadda yasalgan. Yaralgan emas, yasalgan. O'zini ishini bajarolmay qolgan kuni irg'itiladi. Mana u ustida yonib turgan lampochkaning ichidagi kichkinagina volframi uzilib ketsa, ustidagi figurasi har qancha chiroyli bo'lmasin, nima qilamiz? Tashlab yuboramizmi? Ana shu lampochka o'zini ishini bajarolmay qolgan paytda hech kimga kerak bo'lmay qoladi. Xuddi shunga o'xshaganda inson dunyoga keldi, maqsadi bitta edi undan. Insonni yaralishligidan maqsad bitta edi, Allohga qulchilik qilishligida. Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun dedi Alloh. Men jinlarni ham insonlar deb menga ibodat qilsin deb yaratganman dedi. Ibodat qilmadimi? Ana shu kuyib qolgan lampochka emasmi bu? Alloh so'rayapti. Yoki sizlarning gumoningizcha biz sizlarni behuda, ya'ni dunyoda sizlarga biror vazifa bermaydigan,
Ahiratda hisob kitob qilinmaydigan holda yaratdi-ku. Sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi? Bekardan bekarga keldik deb o'ylabsizlarmi deyapti. Bekarchi ish chiqasimiz qilmaymiz. Faras qiling, o'sha shaharda bir chetidagi yo'lda bir odam kechasi 3 ta yurgan bo'lsa. Nima qilyapsan desa, shunday yuribman o'zim desa. Ya bir ishi bor, bir maqsadi bor desiz, ketaverasiz. Ertasi ham, indini kuni ham shu ishni qilib yurgan bo'lsa, bu odam joydami kallasi desiz. Bekardan bekarga u yerda yurmaydi odam. Agar bekardan bekar yurgan bo'lsa, demak aqli joyda emas ekan bu odamni. Alloh taolo so'rayapti, men sizlarni bekarga yaratganim yo'q. Inson bekarchi ishni xohlamaydi. Qanday qilib Robbul alamin bo'lgan zot bekarchi ishni qilgan bo'lsin? Zotan haq podshoh Alloh biron ishni behuda qilishdan yuksakdir. Hech qanday iloh yo'q, magar u ulug' arsh sohibidir. Alloh taolo faqat qo'rqitib qo'ymasdan amal qilishlikka buyuradi. Alam ya'ni lil ladina amanu an taqsha qulubuhum li zikrillah va ma nazala minal haqq va la yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad fa qasat qulubuhum va katirun minhum fasiqun. Iymon keltirgan zotlar uchun dillari Allohning zikriga va nozil bo'lgan haq Qur'onga moyil bo'lish vaqti kelmadimi? Mu'min bo'ladigan bo'lsanglar Allohning zikriga moyil bo'ladigan vaqt kelmadimi? 60 yil yashab ajali kelmagan kishiga hujjat qoyim bo'lmadimi ziyoniga? 30 ga kirib to'satdan keladigan halokatlardan omon bo'lib o'lmasdan yashab turganligi unga Allohning zikriga moyil bo'lishiga vaqt kelganligini belgisi emasmi? Balog'atgacha yetib aql hushini tanigan odamlarga Allohni tanib uni zikriga moyil bo'ladigan vaqt kelmadimi? Nimani kutadi inson? Ibn Umar roziyallohu anhu aytadiki, bir kuni Nabiy sallallohu alayhi vasallam meni yelkamdan ushlab turib aytdilarki, kun fid dunya ka annaka g'arib aw abiru sabil. Dunyoda g'aribdek yoki musofirdek bo'l dedi. Safarga ketayotgan odam, shu safar uchun eng kerak bo'lgan zarur narsalarnigina oladi. O'zi ko'p narsani olgisi keladi, lekin iloji yo'qda ko'tarib ketishlikda eng zarurini oladi. Yurishlik qiyin bo'lganligi uchun. Dunyoda musulmon odamga, umuman insonga nima kerak desa, oshiqcha narsa kerak emas. Mana birodar Ramazonda turibmiz. Ozgina etaman narsa yesak ham yuribmiz, ha? Demak, inson hojatga ham kamroq borasiz. Nimaga desa, oshiqcha narsa yilmayapti-da. Insonga yeyotgan ovqat o'z oshiqcha ekan hozir kunda. Kiyotgan kiyim oshiqcha ekan, solayotgan uy oshiqcha ekan, insonga nima kerak? O'sha umurtqasini tikka qiladigan, aql hushini joyida qiladigan ozgina ovqat kerak. Issiqdan, sovuqdan ehtiyot qiladigan kiyimi, boshidan bitta tom kerak. Albatta uni marmar bilan uyini sahnasini bezashi shart emas. U ham o'ladi, bu ham o'ladi. Ibn Umar roziyallohu anhu mana shu hadisni qachon eslasa qo'shib qo'yardi o'zidan. Agar tong ottirgan bo'lsang, kech kirishini kutma. Agar kech kirgizgan bo'lsang, tong otishini kutma. Sog'ligingdan bemorligingga, hayotingdan o'limingga olib qo'y. Sog'ligingda ibodat qilib ol, sog'ligingda ishlab ol. Kasal bo'lib qoladigan bo'lsang, namoz o'qiy olmay qoladigan bo'lsang, tahorat ushlay olmay qoladigan bo'lsang, yoshingda qilib qo'ygan bo'lgan. Endi tirikligingdan o'lgingga olib qo'y. Mana aytdik, qaysi sadaqa afzal desa, sog'lom, baxil, kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqib, boy bo'lishidan umidvor bo'lib turgan holingda qilgan sadaqa afzal. O'layotganingda falonchiga pokincha, pokinchiga pokincha dema, endi pul o'shlarniki dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Tiriligimizdan o'limimizga olib qo'shishimiz kerak bo'ladi. Aqida-i Tahoviyaning sharhida shunday so'zlar keltiriladi. Rasulullohdan qabr azobi va ne'mati, ikki farishtaning savoli haqidagi xabarlar mutawatirdir. Unga e'tiqod qilish vojibdir. Uning kayfiyati haqida gapirmaymiz. Ba'zi kishilar azobi qabrda shubha qilishadi. Mana quyida oyatlar, hadislarni o'qib beramiz inshaalloh. Mana shu shubhalar ko'tarilsin. Bu ishlar g'aybiy ishlardan. G'ayb ishlarida faqat oyatga, hadisga da keltirilgan narsagina aytamiz. Uning ichida bo'ladigan narsaga aqlimizni ishlatmaymiz. Qana qilib bo'lishi mumkin? Qabrga kirgizib qo'ysa, o'tkizib qo'ysa, bosh deyib qolsa. Qana qilib uncha kelib ikkita farishta sig'adi? Qana qilib ko'z yetgancha kengaytirib qo'yadi? Bunaqa aql ishlatilmaydi bunaqa joylarda. Oyatda, hadisda aytilganimi tamom. Kayfiyatini Alloh o'zi biladi. Inson ko'zi ko'rmagan narsa yo'q bo'lmaydi. Insonning ko'zi ko'rmasanglar u yo'q degani emas. To'kni ko'rmaysiz, issiqni ko'rmaysiz, sovuqni ko'rmaysiz, haroratni ko'rmaysiz, havoni ko'rmaysiz. Uni ko'radigan va uni his qiladigan boshqa a'zolar bor. Ovozni ko'z bilan bilib bo'lmaydi. Uni
ko'radigan alohida asbob bor. Hidni ko'z bilan bilib bo'lmaydi. Hidni biladigan asbobi bor. Xuddi shunga o'xshagandek, g'ayb ishlariga siz bilan biz aqlimizni ishlatishimiz shar'an man qilinadi. Alloh taolo aytdimi? Payg'ambar aytdimi? Ishonaveramiz. Insonning ruhi Alloh taoloning huzurida qaysi kitobga yozilishligi xabar aytilgandan keyin jasadiga qaytariladi. Endi bu jasadiga qaytishlik siz bilan biz ko'rgandagi holatda bo'lmaydi. Qana bo'ladi, Alloh alam. Mana bitta misol. Ruhni jasaddan chiqib qaytib ketishiga bitta misol. Hammamiz ko'rganmiz. Hammamiz bo'lamiz har kuni. Uxlayotgan odamni qarasangiz, tunlayotgan bo'ladi. Bezovta bo'layotganini ko'rasiz, yuragi takabbur qilib uyg'onib ketadi cho'chib. U tirimidi, o'limidi? Tiriganmasmi, o'liganmasmi? Tiri desangiz, harakatlanmayapti, ixtiyori qo'lida emas. O'lik desangiz, yuragi uryapti. Buroda qarasangiz, kuladi uxlayotgan joyida. Buro yuguradi, tipirchilaydi. Ya'ni mana shu uyqu xos bir boshqacha hayot. Siz bilan biz uyg'onganda o'tkazadigan hayotimizdan boshqacha hayot. Dunyoda o'zida ikki xil yashayapti inson. Uyg'onib olma dedi, yuragim takabbur bo'lib ketdi, yomon qiylanib ketdi. Uyg'onsam tushunmagan, Allohga shukr dedim. Yo bo'lmasam, shuni uyg'onsam tushunmagan, ha, uxlayapman dedim. Zo'r narsa bo'layapti dedi. Ya'ni rohatini ham his qiladi, mashaqqatini ham sezadi, lekin u dunyoda o'zida. Xuddi shunga o'xshagandek, qabrdagi hayot ham siz bilan biz bilgan hayotdan boshqacha hayot. Buni kayfiyatini Alloh subhanahu va taolo o'zi biladi. Quyida bu Aqidatut Tahoviy kitobining sharhida keladi. Biling, qabr azobi u barzax azobidir. Jazoga loyiq holda vafot etgan har bir kishi, diqqat qilinglar. Jazoga loyiq holda o'lgan har bitta kishi qabrga ko'miladimi, ko'milmaydimi? Yo'lbars yeb ketadimi, kuyib kul bo'lib ketadimi, kulini shamol uchirib ketadimi, dengizga cho'kib ketadimi, qabrga kirgan odamni ustida qanaqa ishlar bo'lsa, hammasi sodir bo'ladi. Hisob kitob, farishtani kirishi, qovurg'ilarni bir-biriga kirishib ketishligi, o'tkizib qo'yishligi va hokazolar. Qanday qilib turib kuyib kul bo'lib ketgan bo'lsa, vallohu alam. Har bitta o'lgan kishi qanaqa holatda o'lib, qaysi holatda yo'q bo'lib ketgan bo'lsa ham, qabr azobiga loyiq bo'lsa, qabr azobini totadi. Bu Alloh taoloning qudratidagi narsa. Qabr azobi haqida ko'p hadislar kelgan va ulamolar ba'zi oyatlarni azobi qabrga ishora deb ittifoqa kelishgan. Ana shu oyatlardan biri. وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُ اَيْدِيهِمْ اَخْرِجُوا اَنْفُسَكُمُ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونَ Ey Muhammed! Bu zalimlerini ölüm girdabıda kalgen, ölüm farişteleri kollarını çözüp, canlarınızı biriniz, bugün Allah şanige nahak geblen etkeniniz ve onun ayetlerden yüz ögürüp, kibri hava kılgeniniz sahibliği, harlik azablan cezalanadigan kününüzdür. Başka ayet. سَنُعَذِّبُهُمْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ يُرَدُّونَ اِلَى عَذَابٍ عَظِيمٍ Biz, dedi Alloh taolo, ularni qayta-qayta azoblaymiz. Ya'ni ikki marta azoblaymiz, dedi. So'ngra büyük azobga kirib ketadi. Büyük azob qachon bo'ladi? Qiyomatda bo'ladi. Shu qiyomatgacha nima deyapti Alloh? Ikki marta azoblaymiz, dedi. Bittasi dunyodagi qatl qilinishligi, dunyodagi xorligi bo'lsa kofirlarda. Ikkinchisi qabrdagi azob. Uchinchisi qiyomatdagi azob, deyapti. Mana shu oyatdan bilinib turibdiki, azobi qabr haq. Quyida o'qiganimiz oya karimadagi dalilni ulamolar azobi qabrni bor ekanligining eng katta dalili deyshadi. Va haqa bi ali fir'auna su'ul azab. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu fa adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. Mana hammamiz bilamiz, Musa alayhisalom qissasida o'qiganmiz. Fir'aun oilasi mana suvga cho'kib o'lgan Firavn qo'shini bilan Firavn oilasi ertayu kech har kuni ikki marta azobga borib o'tiradi. Har kuni. Bas Alloh u iymon keltirgan kishini ularning yomon makr hilalaridan saqladi va Firavn xonadonini yomon azob o'rab oldi. U azob bir olovdirki, ular ertayu kech o'shanga ko'ndalang qilinib kuydirilurlar. Qiyomat soati qoyim bo'lgan kunda esa Do'zax farishtalariga Fir'avn xonadonini eng qattiq azobga kiritinglar deydi. Ya'ni
Kıyamet bugünge kadar iki mette azablayırlar diyepti. Ertele bir mette, keşke payet bir mette. Ana şu Peygamberimizi Miraç ge çıkan keçesinde geldiğin hadisi kulaksasık, ana şu sütkorlarını üyde katta korunlar bilen çalkamçı atken payette, Firavun ailesi etmen bir yaka tepele ötedi, azablangeni, kaytip geledi, tepele ötedi. Keşke payet bu arada azablangeni, azablanıp kaytip geledi. Mana şu sütkorlarını korunu tepele ötedi degen Peygamberimiz. Firavun ailesi künüge iki mette azablanadı. Kaçan azablanadı? Kıyamet geçen. Kayerde azablanadı? Kadı ular hazır. Kabirde. Suge çöküp gitti yo. Yukarıda ayeti öttük. Çökü oladı mı? Küyü oladı mı? Azabı kabirge layık bugün bende var ki şu azab göre bora oladı. Assalomu alaykum, Kavsar TV'ning ilmgachon ko'k obunachilari. O'zimigrant servis sizga xizmat turlarini tanishtirib o'tadi. Deport va zabretingizni tekshirib turmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Bularga sizning deport va zabretingiz qachon kim tomonidan qo'yilganligi, qaysi modda asosida qo'yilganligi, qachon ochilish kunigacha va jarimalar barcha ma'lumotlari bilan taqdim etamiz. Deport va zabretlarni ham ochib beramiz, albatta qonuniy yo'llar bilan. Registratsiyangiz bazada bor yoki yo'qligini tekshirib beramiz. Bizda hammasi halol va ishonchli. Murojaat uchun telefon WhatsApp yoki Telegram orqali ekranda ko'rsatilgan telefonlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin.